Abut, Abut ketdi, dars boshlandi. Men darsga kirmayman, mazasi yo'q ekan deb qo'ygan birinchi kursga takka qo'yib qisib, toz ko'rishgan ketyapman. Darschi? Dars bo'ladi. Jon, Sabina orqasiga o'tdik. Abut, tut tut tut, nura hamma darsga kech qolding. Meni kelmas ekan degan qarindoshi o'tib qoldi-da. Kecha rash ko'payib ketdi. Kira qilamiz, shahar aylanamiz, qizlarni tashib kira qilamiz. Darsga katta oling kiran. Bo'lat davonasi bo'lsin, dars 4 yil bor hali. Ey Obid, darsni kim qiladi? Darsni ham qilinglar. Ey qanaqa, dars ikki qop qo'yadi, ey. Uxlasingchi, soat 3 bo'ldi, diplomni shu ertaga. Olaman shu diplomni, alaq qilmang. Jon, hozir qanaqa kiyimdasiz? Ey Obid, ishlamayapsanmi? Diplom berishmadi, tanish bilish bo'lib ketdi. Ish ham yo'q, haqiqat yo'q ekan, ketaman. Qayerga ketasan? Rossiyaga. Har kun приключения, талаба.